Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum jigarlarim, xush kelibsiz. Sizlar bilan yana bir bor xurshid vlog azizlar. Gazini bosingizlar 115 dona biletim soldi. Bilet narximiz 500 rubl, ekranda Sberbank hisobi yozib qilingan. Opshik qalsa biletlar 399 ta. Opshik prizlar 60 donadan iborat. Finalni prizimiz 1000 dollar. Spet qiling, hali o'yinga qatnashish shansingizda bor. Bu kechqurun final. Gazini bosingizlar, faqat qatnashishda bo'lsa hammalaringizga omad tilayman. Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum barobar, xush omadingiz. Yak sani polda dona bilet monaga narx bilet 500 rubl, ekranda Sberbank hisobi yozib dora. Adil билет харидори кулет ушам бузишай хамато омат эфам калисва билето 790 нуктона опши 60 дона приз алса главныш 1000 доллар ва 200 доллар 100 доллар 5000 3000 4000 хамаш барои шумо гаш азайтин фақат падашка доя дидрас финалш